kim şu gapni aytgan bo'lsa, mutlaqo noto'g'ri aytyapti. Yuqorimi, pastmi, o'rtami, hech kimni gapga quloq solmayman. Hech kimni oldida qarzdor emasman, hech yerda ishlamayman. Yoshim yetarli darajada. Buni men o'zbek millatini o'ylab aytdim. Chunki Toshkent eng chekka hududda joylashgan. Nisbatan o'rtalik g'allabal bilan bulung'urni orasida o'nlab Toshkent joylashadigan yer bor, bo'shliq bor, juda katta bo'shliq. Buyog'i qor erimaydigan tomir tizma tog'lari bu toralig payariq rayonigacha o'zim tog'ga tutashgan joy, juda go'zal manzarali joy. O'sha joy Toshkent qilinsa davlat yutadi. Masalan 250 km tejalib qolyapti o'rtada. Qancha benzin ketadi unga, qancha yoqilgi ketadi, qancha asab, qancha vaqt ketadi. Milliard trillionlar tejalib qoladi. O'rta qism keyin harbiy strategik jihatdan juda kuchli joy. Katta bir shahar vujudga keladi, keyin buzilmaydi. Mana hozir kecha menga telefon qilib 9 qavatli uylar ham buzilar ekan hali eski kazava do'riyani qarshisidagi. Bu davlatga judayam katta haligi ziyon keladi. Bu xalqni pulini tejab ishlatish kerak. Shuning uchun o'ylab ish qilish kerak. Men xalqim nuqtai nazaridan aytyapman. Demak, Mamadali aka, siz mana shu taklifni ilgari surayotganingizni sabablaridan biri Toshkentdagi eski binolarni saqlab qolish maqsadida ham shu taklifni ilgari surayapti, shundaymi? Samarqanddagi binolarni muzey shahar qilish kerak, Toshkentdagi eski binolar saqlanish kerak, lekin yangi qurilganlarini o'zi haligi noto'g'ri qurilyapti. Lekin Mamadali aka, mamlakat poytaxtini ko'chirish katta mablag' talab qilinadigan ish, buni mamlakatning iqtisodiyotiga og'irligi ham tushishi mumkin. Men o'sha masalani aytdim. Mamlakat dedim, iqtisodiy yuqori nuqtaga chiqqanda poytaxtni qurish mumkin edi, buziladigan uylar yo'q dedim. Lekin yana bir masalani aytdim. 25 yillik oltinni yashirib ketgan, uni olish kerak. Keyin hali o'nlab o'zbek xalqini sho'rini quritib qochib yurgan milliarderlarning hammasidan pulni olish kerak. Mana shu hisobga qurish mumkin degan gapni aytdim. Masala hech narsa emas, hozir qurilyapti Toshkentda juda katta uylar. Qozoqlar qurganlar nima, biz qurolmaymizmi?